Varraklar jangi. Ikkinchi qism. O'tgan qismda Assalomu alaykum. Niko varragini Qobil va Hafizga berishni istamadi. Faqat maqtangani olib kelibsan-da. Qobil va Niko xafa bo'lib, o'z varraklarini yasashga ahd qilishdi. Astagfirulloh alazim, Qobil. Qoyil! Buni o'zingiz yasadingizmi? Albatta, uni sotib olmadik, pullarimiz yonimizga qoldi. Ha? Qobil, uni kuchini bir ko'rsatib qo'ymaymizmi? Albatta, qani uchirdik bo'lmasa. Qani beringlar-chi. Mahkam ushla. Bir, ikki, uch. Yo'q. Yana bir marta urinib ko'ramiz, Qobil. Yaxshi. Bir, ikki, uch. Topdim. Biz uni uchirishdan oldin bismillah deyishni unutmaymiz. Ha, bir ishni boshlashdan oldin bismillah deng. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Uch. Qani. Chaqon. Qani. Qoyil. Voy, zo'r! Voy! Nikoni varragi rosa baland uchyapti. Astagfirulloh. Qobil, ip uzildi. Varrak qulayapti. Uni tutib olish kerak. Chopdik. Yo'q. Ina, bu yoqqa kel. Mana buni ustiga chiq. Inna. Men seni osmonga uchiraman. Sen varrakni tutib olasan. Xo'pmi? Inna. Yo'q. Ina, bo'ldi. Kel, chiq. Tayyormisan? Qobil, yugur! Innani ushla! Bu nimaning ovozi? Eshitdingmi? Menimcha ovoz oyim maydonchasidan kelyapti. Yur, tekshirib ko'ramiz. Meni ham kutib turinglar. Ikkingiz nima qilyapsiz? Nega inani ko'rinishi bir ahvol? U varrakni ushlab olishi uchun arg'imchoqqa o'tkazib uchirgandim, ammo tutolmadi. Keyin esa yiqilib tushdi. Bechora. Bolalar, nega ko'zimga yulduzchalar ko'rinyapti? Qobil, ahvoling yaxshimi? Ha, hammasi joyida. Birinchi marta bunaqa bo'lishi emas. Barigachi sen aybdorsan. Agar varragim ipini uzib yubormaganingda bu ishlar sodir bo'lmasdi. Yo'q, seni varraging menikiga xalal berdi. Yo'q, seniki. Yo'q, seniki.
Bolalar, bo'ldi qiling. Tortishishni bas qiling. Sen ham uni varaga shikast yetkazishni istaganding, buni yashirma. Lekin Niko ham varagini qizg'anmaganida edi. Bularning hech biri bo'lmasdi. Dadamning gapini unutdingizmi? Agar siz birodar bo'lsangiz, bir-biringizga ziyon yetkazmang, chunki musulmonlar bir-biriga aka-uka, opa-singildirlar degandi. Shunday ekan, inoqlikda o'ynashimiz lozim edi. Bo'ldi. Kechir meni, Niko. To'g'ri, sendan jahlim chiqqandi. Sen ham kechir meni, Inna. O'ylamay qilgan ishimni deb aziyat chekding. Inna. Bo'ldi. Endi bir-birimizni kechiramiz. Meni kechir, Niko. Xafa qilgan bo'lsam. Hammasi joyida. Men seni kechirdim. Ay. Ketdik. Namoz vaqti bo'ldi. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemal mu'minuna ihwetun fa aslihu beyne akhawaykum واتقوا الله لعلكم ترحمون. Albatta mo'minlar og'a inidirlar. Bas sizlar ikki og'a iningiz o'rtasini tuzatib qo'yinglar va Allohdan qo'rqinglar. Shoyat rahim qilinsangizlar. Hujurat surasi 10-oyat. Endi nima qilaman?